Hurmatli shofyorlar, sizlar podpiska bosib qo'yinglar. Men sizlarga hali foydali, qiziqarli va eng kerakli videolarni qo'yib beraman. Do'stlar, xabarlaring bor. 2026-yil 1-apreldan boshlab ballik sistema bo'lyapti. Bunda mana ko'rishlaring mumkin. 14 xil balni aniqlash adolari bor. Yana savol tug'ilishi mumkin. Yil almashsa bal kuyadimi? Yo'q, bal kuymaydi. Deylik, siz 13-mayda jarima bitta bal to'pladingizmi? Keyingi yil 13-maygacha turadi. Yana bitta yaxshi tomoni bor. Agar siz 6 oy mobaynida umuman jarima qilmasdan yaxshi haydasangiz, -2 ball bo'ladi. Keyingi jarimalaringizdan 2 ball minus qiladi. Bundan tashqari avariya holatini keltirib chiqqanlarga va 01larga alohida ball belgilanadi. U hali aniq emas, uni ham tez kunda e'lon qilsa ko'rsatib yoramiz. O'zi shu 01larga ko'proq jazo beraverish kerak, chunki o'zi ichib olib ko'chada haydab yurib ko'p begunoh odamlarning o'limiga sabab bo'lyapti-da. Gidrolife suvi ham eng zo'r suv. Ichib turinglar shundan, chunki sezon kelyapti. Bu nimaga zo'r deyotganimning sababi dadam rosa yaxshi ko'rib ichadi. Gidrolife suvi zo'r deydi. Sizlarga ham shuni tavsiya qilmoqchiman. Ichinglar, mazza qilasizlar. Bismillahirrohmanirrohim.